O'zbekistonning Qozog'iston bilan tashqi savdo aloqalarida barqaror o'sish kuzatilmoqda. 2021-yilning 10 oyi yakunlariga ko'ra tovar aylanmasi 36.5%ga oshdi va 3.2 milliard dollarga yetdi. Eksport 30.5%ga oshdi va 950 million dollarni tashkil etdi. Mazkur mamlakatga yo'naltirilayotgan eksport tovarlari orasida O'zbekiston charm poyabzal mahsulotlari ham salmoqli ulushga ega. Qozog'iston Milliy iqtisodiyot vazirligi statistika qo'mitasining ma'lumotlariga ko'ra, mamlakatning charm poyabzal mahsulotlariga bo'lgan bir yillik talabi 70-80 million juftni tashkil etar ekan. Qariyb 60% poyabzal mahsulotlari xorijdan import qilinadi. Shundan 20% O'zbekiston hissasiga to'g'ri kelar ekan. Sifat va narx uyg'unligiga O'zbekiston so'nggi yillarda Qozog'istonning asosiy eksportyoriga aylangan. Agarda raqamlarni tahlil qiladigan bo'lsak, O'z charm sanoat uyushmasiga a'zo 50 ta tadbirkorlik subyekti mazkur mamlakatga joriy yilning shu kuniga qadar 10 million dollarlik mahsulotni eksport qilgan. Bu 2020-yilga nisbatan 2 barobar ko'p degani. Keling, fikrimizni aniq misollar bilan davom ettirsak, Andijon viloyatida joylashgan KFK korxonasi bugungi kunda ishlab chiqarishning to'liq siklini o'z ichiga qamrab olgan. Bu yerda tayyorlanayotgan poyabzallar xalqaro standartlarga javob berganligi bois Qozog'istonda bu turdagi mahsulotlarga talab yuqori. Hozir bizda ishlab chiqarayotgan poyabzallarimizni mavsum bo'yicha nimaqiladigan bo'lsak, qishki mavsumga 200 ta ortiq modellarimiz bor. Yozgi mavsumga 185 xil poyabzallar ishlab chiqaramiz. 2021-yilda 877 ming dollar eksport qildik. Bundan asosiy Qozog'iston Respublikasiga 630 ming dollar eksport amalga oshirdik. Xudo xolasa eksportimizni 4 million dollarga chiqarishga harakat qilamiz. O'z charm sanoat uyushmasi, Davlat bojxona qo'mitasi, eksportni rag'batlantirish agentligi hamkorligida tadbirkorlarga ko'rsatilayotgan amaliy ko'mak sabab bu ko'rsatkich ortib bormoqda. Eksport import operatsiyalarining tezlashganligi, bojxona imtiyozlari sabab mamlakatimizdan Qozog'istonga yuborilayotgan mahsulotlar hajmi ortishda davom etmoqda. Andijon viloyatining boshqarmasi tomonidan charm sanoat mahsulotlari, ya'ni oyoq kiyim eksporti bo'yicha 15 million dollarlik eksportlar amalga oshirildi. Eksport hajmini oshirish, ularni qo'llab-quvvatlash, doimiy ularga tadbirkorlarga yordam berish maqsadida 24 soatlik ish rejimi tashkil qilingan. Hozirgi kunda eksportlar yo'laklarga ajratilgan. Tadbirkorlarimiz tomonidan agar yashil yo'lakka yo'naltiriladigan bo'lsa, juda ham tezlik bilan tovarlarini chiqarib berish choralari ko'riladi. Berilayotgan imkoniyatlardan to'liq foydalangan holda o'z mahsulotlarini Qozog'istonga yetkazib berayotgan korxonalardan yana biri Ravon taraqqiyot orzusi kompaniyasidir. Yiliga 500 ming juft turli xildagi poyabzallarni ishlab chiqarish quvvatiga ega korxona MDH Gruziya, Ozarbayjonga eksportni amalga oshirib keladi. Eksportning asosiy qismi esa Qozog'iston hissasiga to'g'ri keladi. Korxonada tayyorlanayotgan qishki mavsum uchun mo'ljallangan poyabzallarga Qozog'istonda talab yuqori bo'lganligi bois ayni kunlarda ishlar qizg'in. 2021-yilda eksport hajmimiz 5 million 900 ming hozirgi davrgacha dollarda eksport qildik. Bundan 2 million 100 ming dollar atrofidagi hajm Qozog'istonlik hamkorlarimizga chiqarilgan. 2022 yilga ham umumiy eksport hajmimizni 6 milliondan oshirish rejamiz bor va Qozog'istonlik hamkorlarimiz bilan 2 milliondan ortiq eksport amalga oshirishga planlarimiz va rejalarimiz bor. O'z charm sanoat uyushmasi eksportni rag'batlantirish uchun juda katta yordam beradi. Ular asosan eksport qiladigan davlatlarimizdan xaridorlar topish, hamkorlar topishda tashkiliy ishlar bilan shug'ullanib bizga yordam berishadi. Umuman olganda O'zbekiston va Qozog'iston bir-birini to'ldiruvchi iqtisodiy hamkordir. Shu bois qo'shni davlat bilan eksport-import ko'rsatkichlari yil sayin ortib bormoqda. O'z charm sanoat uyushmasi tomonidan esa kelgusi yillarda O'zbekistonni Markaziy Osiyoda charm poyabzal mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi xabga aylantirish borasidagi ishlar faol davom ettirilmoqda.